Moqina.net taqdim etadi. Avvalambor assalomu alaykum aziz samarqandliklar, olisdagi vatandoshlar. Mana bugun biz Dallager shahriga yetib keldik. Bu yerda hozir kimyo ayamizni, ayajonimizni tabriklab xursand qilib chiqamiz. Qani ketdik birgalikda. Avvalambor assalomu alaykum barchaga. Assalomu alaykum. Bizga hozir bugungi kunimiz sohibi bo'lmoq kimyo ayamiz kerak. Assalomu alaykum ayajon, tug'ilgan kunlaringiz, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Jamoamiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ilohim bizga kiring, mana shu yaqinlaringizni, oila a'zolaringizni, farzandlaringizni nabiralaysiz vaqtiga har doim sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizni bugungi ayyomingiz bilan kim tabriklayapti deb o'ylaysiz? Mehribon kuyovlaringizdan Aziz akamiz, mehribon qizlaringiz Iroda opamiz va Malika opamiz va siz ta'kidlab o'tganingiz Anvarjon evarangiz tabriklayapti. Bitta biroz qarsaklar bo'lsin. Ular uchun juda ham yaxshi ko'rganlar. Ular sizga mana shunday ajoyib gullarni beryaptilar. Qabul qilib olasiz. Bu jonim, ayajonimiz har doim mana shu gullar kabi ochilib yursinlar. Go'zal bo'lib yursinlar. Har doim mana shunday bo'lib yursinlar. Ilohim qarimasinlar. Faqatgina bizning bag'rimizga, baxtimizga har doim sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar, mana shu yuzlardan oshib ketsinlar. Mana shu yuzlardan oshgan paytlarda ham biz onajonimizni bag'rlarida bo'lib yuraylik deb juda ham ko'p ta'kidladilar va sizga ular mana bunday ajoyib bir esdalik sovg'asini beryaptilar. Qabul qilib olasiz. Mana shu nevarangizni o'zini qo'llarida. Ekranga qaramiz. Mana shuni ajoyib esdalik sovg'asini beryaptilar. Mana shu soatga qarab mana shu nevarangizni, farzandlaringizni eslab turasiz. Mana shunday kunda tabriklagan meni deb. Ular sizni juda yaxshi ko'rganlar. Sizga ular bir atab bag'ishlab bir she'r yozganlar. Agar ijozat bersangiz, mana shu she'rni o'qib beramiz farzandlaringiz nomidan. Hayotimning nur gavhari. Yo'llarimning bir sarhadi, yuz ko'zimning bor savlati, onam mening onajonim. Iliq etgan sovuq qishim, yelkamdagi omad qushim, uyqudagi shirin tushim, onam mening onajonim. Go'zal chechak tog'lardagi, lo'g'lazorim bog'lardagi, shabnam gulim yaproqdagi, onam mening onajonim. Tanamdagi urar jonim, yuzimdagi dona qolim, tilimdagi asal bolim, onam mening onajonim. Hayotdagi bitta baxtim, boshimdagi toju taxtim, ko'ksimdagi g'urur shaxtim, onam mening onajonim. Hayotimning nur gavhari, yo'llarimning bir sarhadi, doston Mahmud bor davlati, onam mening onajonim deb farzandlaringiz o'z qo'llarini mana she'rlarni yozganlar. Haqiqatdan ham ular sizni juda ham yaxshi ko'rganlar. Mana shu qizlaringiz aytdilarki, bizni mana shunday ayol, bizni mana shunday onamiz tabriklagandan juda ham biz faxrlanamiz. Juda ham g'ururlanib beramiz mana shunday insonimiz farzandi bo'lganimizdan deb juda ham ko'p ta'kidladilar. Ular sizni juda yaxshi ko'rganlar va ular sizga bitta mana bunday ajoyib to'q beryaptilar. Mana shu hozir faqatgina yaxshi niyatlar bilan puflab o'chirib bersinlar onajonimni dedilar. Yaxshi niyatlar bilan mana shu to'g'ri puflab o'chirib bersinlar. Bilamiz, onajonimni ichida juda ham ko'p gaplar bor. Mana shu tilaklarni hozir mana shularni yaxshi niyatlar bilan hozir puflab o'chirib berasiz. Barcha mana shu shamchilarni ko'p niyatingiz bor. Bilamiz, shuning uchun biz sizga mana shu ko'proq shamchilar tayyorlab kelganmiz. Agar bolalaringizga gapingiz bo'lsa, bemalol aytib o'tishingiz mumkin. Tilaklaringiz bo'lsa. Farzandlaringizga gapingiz bo'lsa gapirib oling. Sizdan ham bir farzandlaringizga aytayotgan gapingiz bor, bilamiz ishingizni. Aytib bering. Yo'q, aytmayman. Gapiring. Rahmat, ballarim. Kiyovlarim. Kiyovlarim. Hammalaring ballaring. Men ham bo'lsin, hammalaring ko'p salomat bo'linglar. Rahmat. Muzvib.uz birinchi eksklyuziv. Tilaklaringiz
rahmat sizlarga. Kiyavim, ikkita kiyavim, ikkita qizim. Xudom, nevaralarimni boshiga qo'y. Hazrat akamiz sog' bo'lsin. Sizlar ham sog' bo'linglar. Rahmat sizlarga.